Assalomu alaykum. Так, biz hozir efirimizni plyus turib, запчасть larni biz hozir mana shu yoqqa qo'yamiz. Ish jarayonini ko'rsatamiz и tayyorlagan holda ko'rsatamiz. Endi detallarni o'rab oldik. Hozir ish jarayonini boshlaymiz. Ish yakunida shu holga keltiramiz, xudo xohlasa. Hamma detallarimiz bor. Так, mana galigini yeb oldik. Simlarni tekshirib ko'ramiz pastga. Так, mana подключение bo'ldi, pastga oldim, tekshirib oldik. Hamma patrul ishlayapti. Ishonch hosil qilgandan keyin buni, xudo xohlasa, tepaga qo'yamiz. Undan keyin toshlarni yig'ishni boshlaymiz. Mana, xudo xohlasa, ilib oldik. Hozir tekshiramiz. Birinchisi beshtalik, sakkiztalik yonyapti. O'chdi. Tepadagi beshtasi yonyapti. И uchtalik. Endi buni o'yinchoqlarni yig'amiz. Toshlarni yig'gandan keyin yana bitta ko'rsatamiz. Так. Endi ko'rsatamiz bitta. Yonishlarni ko'rsatamiz. Uchtalik, beshtalik yonishlar mana. Juda ham chiroyli. Xona rangi juda ham moslamagan ekan, zo'r chiqdi. Xona ichida ko'rib olamiz. Standart dizaynga. Xonamizni juda ham ochib berdim. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Так, biz hozir efirimizni plyus turib, запчасть larni biz hozir mana shu yoqqa qo'yamiz. Ish jarayonini ko'rsatamiz и tayyorlagan holda ko'rsatamiz. Endi detallarni o'rab oldik. Hozir ish jarayonini boshlaymiz. Ish yakunida shu holga keltiramiz, xudo xohlasa. Hamma detallarimiz bor. Так, mana galigini yeb oldik. Simlarni ozroq tekshirib ko'ramiz pastga. Так, mana подключение bo'ldi, pastga oldim, tekshirib oldik. Hamma patrul ishlayapti. Ishonch hosil qilgandan keyin buni, xudo xohlasa, tepaga qo'yamiz. Undan keyin toshlarni yig'ishni boshlaymiz. Mana, xudo xohlasa, ilib oldik. Hozir tekshiramiz. Birinchisi beshtalik, sakkiztalik yonyapti. O'chdi. Tepadagi beshtasi yonyapti. И uchtalik. Endi buni o'yinchoqlarni yig'amiz. Toshlarni yig'gandan keyin yana bitta ko'rsatamiz. Так. Endi ko'rsatamiz bitta. Yonishlarni ko'rsatamiz. Uchtalik, beshtalik yonishlar mana. Juda ham chiroyli. Xona rangi juda ham moslamagan ekan, zo'r chiqdi. Xona ichida ko'rib olamiz. Standart dizaynga. Xonamizni juda ham ochib berdim. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.